Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziya Consult. Assalomu alaykum Aziya Consult. Buxoro, Samarqand, Jon, Toshkent, Begobod. O'zbekiston, assalomu alaykum. Alayka. Tojikistonga ham assalom. Alayka. Xullas, qani diyorak ayting, qaytamiz biz. Biz Aqtau degan shaharga keldik, Qozog'istonning shahriga. Xullas, o'qiymiz deb kelsak, mashina borib dam olib kelinglar deb dengizga chiqarib yuborishdi. Hammaga tavsiya qilamiz, o'qish kerak, o'zini ustida ishlash kerak, lekin dam olish kerak albatta. Cho'milib ko'rmoqchi biz. Hali hech kim cho'milmayapti lekin biz ham biz cho'milyapmiz. Ulug'bekka qaytamiz, qaytmoqdamiz. Qozog'iston Respublikasi Aqtau shahridan oldin joylashgan Kaspiy dengizini bo'yida turibmiz. Kaspiy dengizi dunyoda eng katta dengizlardan biri deb joylab turadigan dengiz bo'ladi. Esdan chiqarmanglar, xudo xohlasa. Bak to'rtinchi bo'lsin. Tavakkalatyapmiz. Dengiz zo'r do'stlar, kim zo'r ishlasa xudo xohlasa bu dengiz bo'lmasa ham Turkiyadagi dengizga albatta olib boramiz. Reja qilib qo'ydik, plan qilyapmiz xudo xohlasa. Eng zo'r xodimga faqat natijasi bor xodimga emas do'stlar. Boshqa parametrlarga ham to'g'ri kelgan xodimlarimizga Turkiyaga jo'natamiz, mana shunga olib kelamiz o'z bilan birga. Niyat qildik xudo xohlasa. Jonlaring omon bo'lsin. Hey. Xullas Aziya Consult tarixida qoladi bu video. Diyor aka, yaxshi gaplar bo'lsa ayting aka, mana. Unda aylanamiz. Shaharni ham ko'rsin, ha? Mana bu shaharning boshlanish qismi. Mana bu shaharni bir parchasi-ku bu. Ichida ko'ryapsizlar, mana hamma joy dengiz, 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 dahshat. Bunda otursak qaraydi. Quyosh tomonga ham o'tmasiz kerak ekan. Demak, qaraylar o'rtoqlar, jonlaring omon bo'lsa avvalambor. To'g'risi dam haqiqatdan olish kerak. Ish, o'qish, i plus dam. Obligatoriy uchrasini qo'shishimiz kerak ekan. Mana kecha shunaqangi narsalar o'rgatdi bizga. Oilaviy biz endi ko'pincha ishlaymiz. Mana Ulug'bek aka, Diyor aka ham e'tibor bergan bo'lsalaring, to'g'risi ishga juda ham ko'p kirishib ketamiz. Kecha shunaqangi darsda oldikki, hayotda hamisha oilani, farzandlarni, ota-onani va ishni chambarchas bir-biridan uzmagan holatda olib borish haqida ko'p bilimlar berishdi. Tavsiya qilamiz sizlarga ham uchalasini birga olib boringlar. Birga. Ulug'bek, kechagi dars bo'yicha ikki og'iz qo'shimchangiz bormi? Kechagi dars bo'yicha ikki og'iz qo'shimcham, birinchi o'rinda Deyl Karnegi muomala ma'nati haqida ko'p aytildi. Juda ham ko'p aytildi. Asosan hurmat qilinglar do'stlar, mijozlaringizni hurmat qilsak albatta hurmat topamiz, izzat qilsak izzat topamiz, u mijoz qayta qaytib keladi biz bilan. Aniq xudo xolosa. Bunga ishonamiz biz. Azakasiz zo'r do'stlar, dunyoga chiqamiz xudo. 193 davlatni albatta zabt qilamiz. Biz buni o'zimiz emas, sizlar bilan birgalikda. Biz bilan birga qo'ylar dunyoni zabt etamiz do'stlar. Birga kuchmiz. Birgalikda kuchmiz. Jonlaring omon bo'lsin. Yaxshi ko'ramiz sizlarni. Hammaga alangali salom. Dengizdan. Hammani sog'indik lekin rostdan O'zbekistonni sog'indik. Rahmat sizlarga. Omad. Zo'r. Zo'r. Haqiqatan zo'r. Javob. Xudo xolasa. Dunyoni zabt etamiz o'rtoqlar. Biz sizlar bilan birga, bir komandamiz, bir jamoamiz. O'tira olamanda?